Kelinim perforator, miyamda teshib yotir. Voy bay, voy bay, o'ngacha uxlab yotir. Uf, shu qari cholam jonga tegdi-da, dorilar berib ham o'ldira olmadi. Bo'ydoqlarga o'xshab uylanaman deb kuydiradi-da. Ana endi boplayman. Dadajon! Xullas, dadajon, men sizni o'ylamasam hech kim o'ylamaydi. Dunyodan to'qotib ketmaysiz-ku. Men sizga zo'r joy topganman. Kiring, kiring, Telegramdan hozir lokatsiyasini tashlab yuboraman. Qanaqa joy ekan u, ona qizim? Bu yerda sizga mos minglab kampirlar bor. Bu joy Kampirlandiya. Kampirlandiya? Laplandiyani eshitgandim. Nomidan baxt kelib turibdi Kampirlandiya. Bo'ldi, bo'ldi, dadajon. Faqat bitta sharti bor. U joyga hamma o'z xohishi bilan borishi kerak bo'ladi. Iya, men har doim o'zimni xohishim bilan borganman, kelin. O'g'lingizga ham shunaqa deb qo'yarsiz, a? Bo'ldi, bo'ldi, ona qizim, мужик ka мужик man. Onangni ham bir чеснок ni bekor yebman, ey. Shahnoz, yoqtirgan barbekyu burgeringni olib keldim. Jonim o'g'lim, keldingmi? Rosa kayfiyat cho'q. Hamma non tishlab ketsa, men barbekyu burger tishlab ketaman, ey. Tinchlikmi, qayerga ketasiz? Zo'r joyga ketyapman mana, Kampirlandiya. Rosa ovloq joy, qara. Kampirlandiya? Ha? Bu borsa kelmas qariyalar uyi-ku. Qariyalar uyi? Kelin, baqa qarangda. Labbay, dadajon. Onang yengil. Ha, Zulfi halol mehnatdaman, ishdaman, tezroq gapir. Siz ham мужик bo'lib uyga pul ko'tarib keling. Ha, men ham ertalabdan beri urdiraman, mashinani tagiga tashlayman deb yuribman. Hech kim urmayapti, shantajlikni ko'tarmayapti-da. Pul olib kelmasangiz uyga kirgizmayman. Bor, bor, bor. Voy, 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 voy. Tashqarida shopir ketib qolmadimi? Yo'q. O'zi ham актёрский ni yoqib boru, Mersdagi o'zimni itda irg'itibman. Bemor, sizga yomon xabarim bor. 3 kun umringiz qolgan. 3 kun? Ye, 3 kun umrim qolgan bo'lsa, 3 kunda saqani bosish kerak. Zo'r-zo'r rejalarim bor. O'zingizni bosing, bemor. Keyin сразу o'lib olaman. Yig'ishtiring buni uni, yig'ishtiring. Assalomu alaykum, singlim. Assalomu alaykum. Bu bankda odamni bolasiga necha pul kredit chiqarsa bo'ladi? 500 million dadajon. 500 million, hamma dokumentni tayyorlab kelganman mana. Mahallada справка, kam ta'minlangan, ko'p ta'minlangan, turar joy, o'tirar joy, yotar joy, тупой ligim, jinniligim, капелька, apilka, bir arava o'tin, pechka, hammasini to'ktirib qo'ydim. Pulni bersalang bo'ldi. Qanchada qaytaraman? 5 yilda qaytarasiz. 5 yil? Mana 500 million kreditni ham olib keldim. Qaytaradi deb o'ylayapti. 2 kun umrim qolgan. 2 kun umrim qolgan. Qani Ergash? Ergash? Nima kasal qo'yga o'xshab yotib olding, a? Tur. Shahboz? Nima yechilgan mahsiga o'xshab so'layapsan? E, bundan zo'ri bor. 59 dan sindirish bandasiga emas. Tur. Buncha kuchni qaydan olyapsan? Yur, seni ham bir joyga olib boraman. Ye, Tez tez yur, keldik. Salom ber. 안녕하세요. Xush kelibsizlar. Tangim opa, beringda. Men bu koreyskiy 100% li original женьшень bo'ladi. Tushundingmi? Shuni ichganimdan keyin gumbokka o'xshab любой ni gummillatib yuribman. Tars tars. Tushundingmi? 80-70 yoshda bilasan, koreyslar salto otib yuradi. Yuzlari tiniq bo'ladi. Sababi женьшень ekan. O'zbekiston bo'ylab yetkazish xizmati bor. Faqat shu yerdan topasan. Men женьшень. O, mazza bo'lar ekanda endi. Ya! Qalay ekan? Doring zo'r ekan, bo'ydoqlarga o'xshatib qo'ydi. Alo, 500 million kreditingiz oyiga 20 milliondan tushibdi. O'ldiradigan kalamish doring bormi? Nimaga? O'lasan desa 500 million kredit topman. Endi o'lguncha to'layman. Bilmabman-da. Bilmab. Yandex qilmay men o'lay. Qish keldi deguncha shu. Metanda o'chirt ko'p, propanlar narxi oshgan, benzin yopiq. Bunaqada biz qachon ko'karamiz? Ey? Qish ham bir kunda kelib ola qoldi. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum, Yandexsizmi? Ha, Yandex. Haydang. Ha, aka. Sizlarga ham mazza bo'lib qoldi. Qiynalmay kuniga 1 million topsanglar, oyiga 30 million bo'lyapti. Yandexchilarga bo'lib qoldi hayot. Voy bila. Ha, aka, bizga mazza. Yerdan shipirib olyapmiz. Rosa ko'p pulimiz. Kuniga 1,5 milliondan topamiz. Bizda ham problemalar bor, aka. Radar bor, ремень bor, ГАИ bor. O'shandan orttirib ro'zg'or qilyapmiz. Oddiy bir qatar kiyinish uchun 10 kun ishlashimiz kerak, jon aka. E, ja 10 kun ishlamasangiz kerak endi bitta kiyimga. Hozir men bitta joyga ketyapman. Shu yoqqa birga boramiz. Обед gacha ishlagan pulingizga bosh oyoq kiyinasiz. 10 komplekt. Aka, keng. Imperiya do'konlarida ichimixli oyoq kiyim. Bu ham, kurtka ham 179 mingdan. Yunusoboddan odam oldingiz. Chilonzorga tashladingiz. Bitta oyoq kiyimchani bosdingiz. Mazzami Yandexchilarga? Yuring. Aka, ja mazza emas. Aka, bu hali hammasi emas, bu yoq keng. Qarang. Двойка lar ichi qalin, kurtka o'rniga ham bosib yuboraverasiz. Moshinchada mazza qilib, Malibu rangi qanaqa edi? Oq. Oqidan ham bor. Hamma двойка lar 259 mingdan. Mazzami yandikichilarga. Aka, siz o'ylaganchalik mazza emas lekin. Aka keng. Qo'yliqdan odam oldingiz. Ha. Qora suvga tashladingiz. Ha. 99 mingga shimni любой ni bosdingiz. Mazzami yandikichilarga. Aka, ja siz o'ylaganchalik mazza emas yandekschilarga. Aka, hali kalakani ko'rmadingizmi? Menku, men kiyib olgan mana bu issiqqina xudilarni hammasi 125 ming. Keyin men aytgan hamma aksiyadagi narxlar Imperiya do'konlarining hamma filiallarida dekabrgacha amal qiladi. Yandex sheriklarga aytib qo'ying, keyin bossin. Mazzami Yandexchilarga. Mazza! Yandekschilarga mazza! Jonimga tegib ketding. Xuddinga bo'g'ib uraman. Onang. O'zi men biznesmenman. Rosa katta-katta bizneslar qilaman. Sayohatlarda, aylanishlarda rosa yaxshi ko'raman, Shahnozaxon. Rostdanmi? Ha, erkak bitta gapiradi-yu. Aka, sous berib yuboringlar, iltimos. Aha, sous. Restoran ochgandim yangi. Ashu yerda морской чечевичи yeyotgandim, sousini bermabdi. So'kib qo'ymasam bularni, Shahnozaxon. A, o'zi Nodir aka, men ham rosa to'q oilada o'sganman. BMWni ustiga bergandim, kibrni sindirish uchun Tahoe'da yuribman. Baxt oddiylikda-ku, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri, Shahnozaxon. Ertaroq qa dedingiz, uzukka ko'z qo'ygandek emasmiz bir-birimizga. Nodir aka, qachon ko'rishamiz? Yo'q, meni hozir amerikalik investorlar bilan ko'rishim bor. Сразу ularni kuzatib olay, ko'rishamiz, Shahnozaxon. Assalomu alaykum, Yunusobodga barbekyu trio доставка ga. Hozir 2 minutda chiqadi. Bo'ldi, aka. Shahnoz, bu nima qilyapti Shahnoz aka, meni yashiring. Nodir aka? Nodir aka, nima kiyib olgansiz? Ha, boyvachcha, qo'sha-qo'sha bizneslarim, mashinalarim, restoranlarim bor degansiz. Qani o'shalar? Oddiy ishchi ekansiz-ku. Baqir-chaqir qilib odamni sharmanda qilavermang, Shahnozaxon. Kibrni sindirish uchun men ham shunaqa yuribman. A, yo'q, siz o'zi sayohat qilishni yaxshi ko'raman deb to'ppa-to'g'ri aytgan ekansiz. Доставщик lik qilib har kun mahallama-mahalla. Yigitlarga ham hayronman. Yolg'on gapirib nimaga erishadi bilmayman. Тоже мне. Voy, yangi kelgan anavi farrosh qizimiz qani? Shahnozami, Zulfiyami, kim edi? Keldim, shettaman. Nima qilib gaplashib turibsiz? Tezroq kirib ishingizni qiling. Aha, bo'ldi boshliq. Hozir kiraman. Yolg'onchi, qaytib ko'zimga ko'rinmang. Iye, onang nemgir. Ko'r ko'rdi, qorong'ida topibdi, ha? Shahnozaxon, to'xtang-da.